Diqqat aholiga tezkor xabar. O'zbekistonda endi atiga 60 ming so'm. Tezda ogoh bo'ling. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Azizlar, sizlarga sifatli va hamyonbop narxlarda Namangan darvozalarini taklif qilamiz. Narxlari 1 metr kvadrat uchun 400 ming so'mdan boshlanib 2 million 600 ming so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish mutlaqo bepul. Do'stlarimiz bir necha yillik tajribaga ega. Ekraningizdagi ushbu raqam orqali bog'lanib, tezda to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Diqqat qiling, endi O'zbekiston fuqarolari qo'shni Tojikistonga avtobusda bor yo'g'i 60 ming so'mga borishlari mumkin. Olmaliq va Tojikistonning Xo'jand shaharlari o'rtasida avtobus qatnovi mavjud. Chipta narxi 60 ming so'm. Yurish vaqti har kuni soat 07:00 da Olmaliq avtovokzalidan. Yo'l uzunligi 140 km, 3 soatlik masofa. Hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga obuna bo'ling va yangiliklarni bizda kuzating.